Nima gap endi? O'tni qalayapsan, Asadbek? Mana O'rik o'tinlarimiz. O'rik o'tinlari, xudo xolasa. Bo'lyapti. Butun dunyoda smoker go'shtini pishirishni to'xtatsa ham, Ali Usmonda to'xtamaydi, Oybek. Ha, bizniki Xudo xohlasa. Stabilniy. Bu hozir коптить jarayoni, hali влажность berish jarayonlariga bor, xudo xolasa. To'g'rida. O'rtoqlar, Ali Usmon kafesida smoker go'shtlarimiz. Oybek, bir qisqacha aytib yuboring, nimalarimiz bor? Bugungami? Ya o'zi общий menyumizda. Menyuimizda куриное филе в сливочном соусе с грибами bor, вырезка в сливочном соусе bor, картошка по-домашнему, pasta alfredo, bolognese, hamma narsalar bor, kelaverasizlar. Ko'za sho'rvalarimiz pishyapti, Bor, a? Свежий, свежий. Ha. Обед ga ham narsalarimiz bor. Обед ga ham Xudo xohlasa. Hammasi bo'ladi, to'xtab. Yo, o'zi bor обед ga ham. Обед ga ham bor. Ha, обед ga ham kelaverasizlar. Shashliklarimiz bor. Esdan chiqib qoldi. Shashliklar, qo'y Aytishdi. Go'shtida, mol go'shtida, qiyma. Sog' bo'linglar, o'rtoqlar. Ali Usmon kafesida faqat mazali taomlar.